Germaniyada shunday qizimiz bor ekan, bilmay yurgan ekanmiz. Mana sizni tabriklayman. Rahmat. Davra Kup turniridagi eng yaxshi voleybol o'yinchisi. Xo'p, o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot bering. Men Madrahim Mamatliyo Namangan viloyatidan kelganman. Oldinlari sport bo'lgan, umid niholari bo'lgan paytda voleybol musobaqalariga qatnashib, Osiyo chempionligida qatnashganmiz. Shu 8 karra Osiyo chempioni bo'lgan ekan. O'zi turishiga qaranglar, o'zi voleybolda o'zi bilmadim. 8 karra chempion bo'lish oson emas. Undan tashqari Zulfiya mukofoti sovrindori ham bo'lgan ekansiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozir Germaniyada nima qilyapsiz va qayerdasiz? hozirda Myunxen shahrida MFA bo'yicha ishlayapman. Gefes xirurgiya yo'nalishida. Xirurgiya yo'nalishida vrachlar bilan birgalikda bitta praksisda shunaqami? Klinikadan praksisda amaliyot yurityapti ekan. Elmo universiteti klinikasini alohida praksisida. Zo'r. Germaniyaga qachon keldingiz? Mart oyida keldim. Mart oyi. 3 oy bo'libdi kelganingizga bo'ldi. va 3 oyda to'g'ridan-to'g'ri ishchi vizaga o'tib ketdingiz. Juda to'g'ridan-to'g'ri emas-ku. Shunaqa. Siz boshlanishda til kursi bilan kelgan ekansiz. Til kursi bilan kelib, lekin aslida 2 oy, 3 oy bu katta qiyinchilik emas ishchi vizaga o'tib ketish uchun. Qalay ish jarayonlari sizga ma'qulmi? Juda ham zo'r. Nemislarni ish jarayonida sizni lol qoldirgan jihatlari bormi, qanaqadir? Hamma narsani o'z vaqtida qilish va har bir kasb egasi o'z ishini bilishi. O'z ishini bilish, hamma narsani emas, asosan o'zini kasbini. Zo'r. Biz hozir do'stlar Germaniyadagi, balki hattoki Yevropadagi eng katta turnirlardan biri Davra Cup turniridamiz. Mana ko'rganlaringizdek, hozir ayollar bo'yicha voleybol turniri bo'lib o'tdi va eng yaxshi o'yinchilar, eng zo'r o'yinchilar va birinchi o'rinda, ikkinchi, uchinchi o'rinda olganlar taqdirlandi. Endi erkaklar orasida katta futbol turniri 28 ta jamoa kelgan va endi ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra 1,5 mingdan 2 mingga yaqin yurtdoshlarimiz shu yerga tashrif buyurishgan ekan. O'ta go'zal. Xo'p, endi qarang, siz O'zbekistonda qayerda o'qigansiz? Toshmiyda. Toshmiyda o'qigansiz. Bu meditsina 6 yil. 6 yil o'qigansiz va Germaniyaga kelib o'z faoliyatingizni davom etkazmoqchisiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Nasib bo'lsa, imtihonlardan o'tib yog'iga. Shunaqa. Endi til darajasi bu yerda qanchalik muhim rol o'ynadi sizda? Juda ham aslida Myunxen Sheva bo'yicha gapiradi. Men til o'rganib kelib boshqa tilda til o'rgandim, Myunxen tilini. Qaysi daraja bilan kelgandingiz? B2. B2 bilan kelib qiynaldingiz. Juda ham. Endi Bavariya, Bayerish deydi, dialekt bu. Shaxsan o'zim o'qituvchiman. Men 8 yildan beri Germaniyada yashayman. O'zbekistonda o'sha sohani tugatganman. Men ham ba'zida tushunmay qoladigan joylarim bor. Chunki dialekt bu bilmadim. Yana dialektni ham dialekt bilan farqi bor. Bavariya, endi Bayerish dialekti o'ta go'zal dialektlardan biri. Taassurotlaringiz qanaqa? Umuman olganda Germaniyaga kelganingizdagi birinchi taassurotlaringiz. Taassurot Nimalar sizni lol qoldirdi? eng lol qoldirgani tabiat. Hech qaysi inson birorta o'zimizda o't o'simliklarga masalan aytilgan joydan chiqmasa bo'ldi, u yog'i yulib tashlaydi. Bu yoqda hech qanaqa o'simliklarga tegmaydi. Tabiatni asrashi juda ham yoqdi. Tabiat bo'yicha o'ta go'zal. Siz ham eng go'zal tabiatlardan biri Bavariyaga keldingiz, chunki Bavariyada, Myunxen atrofida tabiat o'ta go'zal. Ajoyib. Xo'p, endi qarang, viza jarayoni sizda qancha davom etdi? Viza jarayoni 7 oy davom etdi. 7 oy davom etdi. Til kursi vizasi, Til kursi vizasi. Aslida mendan keyin topshirganimga juda ham tez chiqdi. Meniki shunaqa ozgina cho'zildi. Endi tez chiqdi deganingizga o'zimiz shogirdlarimiz, bizlar ham maktabimizga olib kelamiz. Endi har xilcha 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta aksariyat holatda shunaqa chiqyapti. Endi qarang, mana shu til o'rganishda hozir bu yerda davom etkazyapsizmi yoki davom etkazyapman. Bizda C1 darajada so'raydi eng kamida imtihonlarimiz uchun. Boshqatadan o'rganib davom ettiryapman. Hop, endi qarang, qiyinchiliklarga keladigan bo'lsa, Germaniyaga kelganingizda yoki hozirda uchrayotgan qiyinchiliklaringiz bormi? Masalan, uy topishda yoki do'stlar orttirishda yoki o'zbeklar bilan kontakt qilishda qanaqadir yoki oilani sog'inish. Oilani sog'inish birinchi o'rinda. Oilani O'zini sog'inish. vatanini sog'inish, u yeri ovqatlari eng muhimi. Xo'p, siz qila olasizmi ovqatlarni?
qila olaman. Lekin Aha. o'zimizda boshqa, noni boshqa. Shunaqa. Uy topishda muammo bo'lmadimi? Yo'q. Chunki Myunxen shahri bu Germaniyadagi eng qimmat shaharlar bo'yicha adashmasam kuchli 3talikda turadi. Uy topish birinchidan qiyin, ikkinchidan ancha qimmat. Qimmatligi bor. Qancha to'laysiz? 650 euro. 650 euro bu bitta xona yoki bir nechta Bitta xonaga men qidirayotganimda bitta qariroq ayol kishi chiqdi. U bitta xonasiga odam qo'yadigan bo'ldi. Men shu bilan gaplashdim. Unga har qanaqa tomonlama to'g'ri kelganimizdan kelgan. Shuning uchun ham qiyinchilik bo'lmadi. Bittada yo'q topilgani uchun. Arzonroq ham nisbatan, chunki hamma narsasini birga ishlatasiz. Agar student sifatida yoki umuman olganda Myunxenda kvartira turmoqchi bo'lsangiz, adashmasam 1000 euro atrofida, 800 ming euro bitta xonalar o'sha atrofda bo'ladi. Ajoyib. Xo'p, do'stlar, qaranglar, ajoyib turnir, ajoyib natijalar va o'sha gap. Germaniyada shunday qizimiz bor ekan, biz bilmay yurgan ekanmiz. Ishlaringizga omad tilayman, salomat bo'ling. Kattakon. Ko'rganda ko'rishguncha do'stlar, sizlar bilan ham Germaniyada mana shunday turnirlarda ko'rish nasib aylasin. Omad barchaga.